Xabaringiz bor, kuni kecha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi sessiyasida O'zbekiston milliy davlatchiligimiz tarixida ilk bor mazkur nufuzli tashkilotning inson huquqlari bo'yicha kengashi a'zoligiga 3 yil muddatga saylandi. Bu samarador sa'y-harakat davlatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashi a'zosiga yuklatiladigan majburiyatlarni astoydil bajarish va inson huquqlarini global miqyosda himoya qilishga qat'iy bel bog'laganidan dalolatdir. Men O'zbekistonni ushbu yutuqqa erishishdagi ishchil, nihoyatda jiddiy, maqsadli yo'li haqida fikr bildirar ekanman. Avvalo 2017-yilda barcha sohalar uchun 5 ta muhim yo'nalishda davlatni rivojlantirish bo'yicha qabul qilgan 5 yillik strategiyasini alohida ta'kidlamoqchiman. Chunki aynan ushbu hujjatda davlat rahbari tomonidan belgilab berilgan muhim yo'nalishlardan biri bu O'zbekistonda insonning huquq va erkinliklarini hurmat qilish hamda rag'batlantirish masalalari o'z ifodasini topgan. 2017-yildan buyon mamlakatda e'tiborga sazovor bo'ladigan keng miqyosli o'zgarish boshlandi va buni nafaqat Markaziy Osiyo mintaqasida, balki butun dunyo yuqori baholamoqda. Shu nuqtai nazardan bugungi voqelik Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida ulkan ish va yutuqlarning tan olinishi natijasidir. 2018-yilda barchamiz Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasining 70 yilligini nishonladik va ushbu sana munosabati bilan hujjatning jamiyat rivojiga qo'shgan munosib hissasini inobatga olib, O'zbekistonda harakatlar va tadbirlar milliy dasturi qabul qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning yana bir tashabbusini ta'kidlamoqchiman. Bu yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani ishlab chiqish. Va ishonchim komil, O'zbekistonning ushbu sa'y-harakatlari xalqaro maydonda, ayniqsa BMT platformasida keng qo'llab-quvvatlanadi. Inson huquqlari bo'yicha kengash a'zosi sifatida O'zbekiston yana bir bor inson huquqlarini yuqori darajaga ko'tarishga, shu bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotining ushbu muhim mexanizmi ishini kuchaytirishga mas'uldir. Men yana bir bor O'zbekiston taraqqiyotidagi muhim tarixiy voqea bilan tabriklab, muvaffaqiyatlar tilayman. Chunki bu katta mehnat va mas'uliyatni anglatadi. Ishonaman, ushbu yo'nalishda barcha davlatlar O'zbekistonni qo'llab-quvvatlaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti O'zbekistonning ishonchli hamkori bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Organizatsiya Объединенных Наций, как всегда, была, есть и будет надежным партнером Узбекистана. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ochiqlik siyosati, inson huquqlariga qaratilgan siyosat, barcha qilinayotgan islohotlarning tagida inson va uning manfaatlari ekanligidan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekistonda oxirgi 3 yilda sud-huquq sohasining islohotlari gumanizatsiya, ya'ni insonparvarlik nuqtai nazaridan af etish va amnistiya institutini rivojlanishi, jinoyat kodeksining 100 dan ortiq moddalari o'zgardi shu yillar davomida va bu demokratlashuv, ochiqlik, to'g'ridan to'g'ri jinoyat protsessida, jinoyat surishtiruv harakatlarida O'zbekiston erishgan yutuqlar xalqaro hamjamiyatning nazaridan chetda qolmadi. Aytish kerakki, Jasliq qamoqxonasining yopilishi, muddatdan oldin ozod qilish, ularni kechirib yuborish, kechirimlilik, yarashtiruv institutining qo'llanishi va shuning barobarida hozir yangi institut bo'lgan mediatsiyaning qo'llanishi bizda muqobil institutlarni qo'llashimiz juda katta ahamiyat kasb etadi. Aytish kerakki, O'zbekiston oxirgi 3 yilda 100 mingdan oshiq O'zbekistonda yashaydigan shaxslar fuqarolikka qabul qildi. Inson huquqlari tushunchasidagi siyosiy huquqlarda birinchi o'rinda fuqarolikka qabul qilish turadi va biz mana shu birlamchi huquqlarni amalga oshirdik. O'zbekistonda propiska tizimi bekor qilindi. Bu ham har bir insonning erkin yashash, xohlagan joyini tanlash va bundan tashqari ijtimoiy sohadagi islohotlar, zo'ravonlikka uchragan ayollar jabrdiydalari uchun shu reabilitatsiya markazlarini 197 ta reabilitatsiya markazi ishga tushdi bugun. Bu yuqori ko'rsatkich. Gender tenglikini amalga oshirishda biz yaxshi ko'rsatkich erishdik. Yillar davomida kutilgan 2 ta katta qonun O'zbekistonda ayollar va erkaklarning teng huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonun va O'zbekistonda tazyiq va zo'ravonlikka qarshi va uni himoya qilishga, shunday odamlarni himoya qilishga qaratilgan qonunlar qabul qilindi. Institutsional mexanizmlar bugun ishlay boshladi. Bolalar ombudsmani, tadbirkorlar huquqlarini himoya qiluvchi ombudsmanlar bugun faoliyat ko'rsatyapti. E'tiborlisi shundan iboratki, yaqin o'tmishda kim tasavvur qila olardi, ushbu tashkilotni bizlar deyarli qora ro'yxatida joylashgan edik. Bu hech kimga sir emas. Mana vaqt o'tib, bor yo'q 3 yil davomida bizlar umuman yangi O'zbekiston o'zgarib,
ushbu qaror ro'yxatdan chiqib, hozir nafaqat u ro'yxatdan chiqish, balki boshqa mamlakatlarga misol tariqasida bizga keltiryapmiz. Albatta, buning zamirida juda katta va keng ko'lamli ish yotibdi. Inson huquqlari bo'yicha kengashning yig'ilishlari BMTning Jenevadagi ofisida, sivilizatsiyalar zalida bo'lib o'tadi. Biz hozir ushbu muhtasham zalda turibmiz. Kengashning keyingi yig'ilishlarida O'zbekiston yozuvi qo'yiladi. Endi mamlakatimiz nafaqat o'z hudud doirasida islohotlarni, balki butun dunyo miqyosida ahvolni yaxshilashga o'zini hissasini qo'shadi. Keyingi 2 yilning ichida Birlashgan Millatlar Tashkiloti O'zbekistondagi ahvolni chuqur o'rganib, O'zbekistonga kelib o'rganib, turli xil ekspertlar yordamida tekshiruvlar o'tkazib o'rganib shunday xulosaga kelyaptiki, O'zbekiston bu sohalarda jadal rivojlanyapti. Inson huquqlarini ta'minlash masalasida ham, demokratlashtirish masalasida ham jamiyatni shularni hisobga olib O'zbekiston kengashlari ishchi organlardan biri bo'lgan inson huquqlari kengashiga a'zolikka o'z nomzodini qo'ydi va bu nomzod eng ko'p ovoz olgan nomzodlardan biri bo'ldi. 169 ta. Buni tagida O'zbekistonga bo'lgan munosabat yotibdi. O'zbekistonga bo'lgan amaliy munosabatlar, amaliy hamkorlikni kuchayishi yotibdi.